Aziz teletomoshabinlar, opera ijrochilari orasida shunday bir afsona borki, agar ovoz kuchli bo'lsa yetarli darajada, u stakanni ham sindirishi mumkin. Sinab ko'ramiz. Barno Ismatullayev MTV Show mehmoni boshladik. Uzr. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Kamina Marshakar Fayzullayev, Dostonbek Ubaydullayev hamda Minora guruhi sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ha. Yaxshi kayfiyat. MTS hammamizni ogohlantiradi, lavina pastnada biz hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. SMS jo'natishimiz kerak bo'lsa hammaga xarid talab shunaqa qilib. Mayli. Hozir bilasizmi, nima ham Sog'liqni saqlash vazirligi ham SMS jo'natish boshlagan. Nima deb? Har xil bir narsa sog'lig'ingizni ehtiyot qiling. Ha, sog'lig'ingizni ehtiyot qiling deb ertalab soat 6 da jo'natishadi. Xo'sh. Men javob yozdim. To'yib uxlamaslikning ham sog'liqqa zarari bor deb. Ha. Bilmadim yetib boradimi, men ulagacha, lekin yozdim. Lekin bitta narsasiga qo'shilaman shu sog'liqni saqlash vazirligining aytgan gaplaridan chekish haqidagi. Chekish umrni qisqartiradi deydi-ku. To'ppa-to'g'ri. Haqiqatan to'ppa-to'g'ri gap, shu gapga amal qilishimiz kerak. Bilasizlarmi, siz tomoshabinlar, har yili chekadigan insonlarning qanchadan-qancha sigaret olaman deb yo'ldan o'tayotgan paytda mashina urib ketadi. Shuning uchun chekish sog'liqni umrni qisqartiradi, sog'liqqa zarar. Bitta foydali narsa bu kulgi va yaxshi kayfiyat. MTV show boshladik. Mazza qiling, marhamat aka. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda yana bir mavzu juda ham katta bahslarga sabab bo'ldi. Qanaqa mavzu aka u? Demak, mana ijtimoiy tarmoqlarda o'tirmaydigan odamlar uchun maxsus xabarlarimizni boshlaymiz. Marhamat. Xo'sh, gap shundaki, Doston aka, sizga ikki barobar qiziq bo'lish kerak. Birinchidan oddiy tomoshabin sifatida, ikkinchidan bo'sh vaqtlarida estrada vakili sifatida. To'ppa to'g'ri. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlardan birida mashhur taksi filmining saundtreki va o'zbek hofizi Otajon Xudoyshukurov ijrosidagi Bahorimdan roziman qo'shig'i o'rtasida o'xshashlik chop etilgan edi. Ye. Shunaqa narsalar ham bo'lib ketdimi, qarang? Shunaqa narsalar. O'xshar ekan bir-biriga, qarang. Rostdanmi? Ha, birinchi bo'lib 70% odamlar taksi film ijodkorlarini ayblashni boshlashdi. Plagiatda, ko'chirmachilikda ayblashni boshlashdi. Lekin sal keyinroq ma'lum bo'lishicha, o'zbek hofizi ijro etgan bu qo'shiqni asli amerikalik gitarachi Dick Dale ancha oldinroq 1962-yil ijro etgan ekan. Demak, bizning o'zbek hofizimiz undan olgan, keyin taksi ham o'sha odamdan olgan bo'ladimi bunda? Kim? Otajon Xudoyshukurovmi? Amerikalik qanaqadir gitaristdanmi? Yo'q, davomi bor buni. Xo'p. Bu qo'shiqning ildiziga yaxshilab nazar tashlaydigan bo'lsak, bu qo'shiq Yaqin Sharq xalqlari folkloriga borib taqalar ekan. Demak, Yaqin Sharq qo'shiqlaridan amerikaliklar ham olishgan ekan. Otajon Xudoyshukurov ham o'shandan ilhomlanganlar va taksi film ijodkorlari, lekin menimcha baribir Otajon Xudoyshukurovdan ko'chirgan bo'lsa kerak. To'ppa to'g'ri. Bizda olingan. Fransiyada bo'lsa, qanchalik imkoniyati qanchalik bor ularni amerikalik gitaristni eshitishga? Otajon Xudoyshukurovni eshitgan bo'lishadi. Endi bizani ko'proq eshitadi, baribir. Ular o'rganib qolgan, bilmasam, misol uchun tulpor-tulporni eshitadi. Shunaqa, ha. Xorazm lazgilarini yaxshi ko'radi ular. Paka-pakni eshitadi. Ha. Zo'rdi. Paka-pakni Koreyada ham eshitadi. Kanizani ham eshitib turishar ekan undan-bunda. Kanizani haqiqatdan shu Fransiyada eshitsa kerak. Kimdir eshitish kerak-ku shu qizni ham. Albatta. Nima deganingiz? Uni nima eshitishlarini ham bildim men. Xo'sh. Hali boshlariga tufli qo'yib chiqadi-yu. Ha. Ular qo'shiqchi emas, uni modachi deb o'ylashar ekan-da, o'sha ko'pa ko'rsak, kliplarni ko'rsak. Bu modachi gapirar ekan emaydi-bu? Ha. Bo'ldi, qolganini sudda aytib berasiz.
Xitoy yangiliklari. Argin almas. Xitoy yangiliklari. Xitoyda yo'l harakat qoidalariga rioya qilish ta'minlash maqsadida joy vosita o'ylab chiqilibdi. Xo'sh. Diqqat. Endi yo'l harakat qoidasini buzganlar ustidan issiq suv quyilar ekan. Qarang-a, kuyib qoladi-ku. Tinib tinchimagan odamlar. Yaxshi-da aka. Bir marta kuysa boshqa yurmaydi-da. Yo, haqiqatan bu hazil yangilik emas, jiddiy. Hozircha yangicha tartib Xitoyning Daya shaharchasida sinovdan o'tkazilayotgan ekan. Kimda-kim svetoforning qizil chirog'ida yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lsa, maxsus ustundan suv chiqib, qoida buzuvchiga sepilar ekan. Keyin ustundan ovoz ham chiqadi, yo'lni kesib o'tmang, bu xavfli degan. Odamdagi issiq suv sepish xavfli emas. Endi u mashinaga tegarkan-da, u odamga tegmaydi-ku. Olib tushib turmasa kerak, endi piyodalar, piyodalar. Ha, piyodalarga. Piyodalarga. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, qizilda o'tdingiz, issiq suvda mashinangizni yuvib qo'ydi, mazaku. Jana aytaman, men hayron bo'ldim shunga. Yo'q, piyodalarga. Yana ustiga ustak. Qarang-a, ommaviy sharmandaligi ham bor buni. Bu ustunlar oldiga kamera o'rnatilgan bo'lib, chorrahadagi katta ekranda namoyish qilib turilar ekan, sizga suv sepilayotgan jarayon. Voy voy. Ertasiga keyin montaj qildirilib, uni klip qilib, efir orqali berilar ekan. Promoga berilar. Yonda lol bo'laman turdi hali basharaga suv sepayotgan sekin kadrlari berilyapti ertasiga. Sekin suv sepilyaptida. Pastdagi yozuv ham bor. Abay va Navoiy ko'chalar chorrahasida degan. Aziz tele tomoshabinlar, endi bemalol dasturimiz mehmonini ham studiyamizga taklif etsak bo'ladi. Va bugun operaga bag'ishlangan navbatdagi MTV show bo'lishi kutilyapti, chunki bugungi dasturimiz mehmoni Nihol mukofoti sovrindori opera xonandasi Barno Ismatullayeva, marhamat kutib oling. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Barnoxon. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'linglar. Vo, to'ppa to'g'ri esladingiz. To'g'rimi? Esimda qoldimi? Esimda qoldimi? Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursand bo'ldik, xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Rahmat. Ana endi bizga birinchi bo'lib qiziq bo'layotgan narsa haqida gapirib bersangiz. Jenisbek Piyazovning konsert dasturida. Ishtirok etdingiz degan mishmishlar yuribdi. Mishmishlar, to'g'ri. Rostdan ham shu 2 kun bo'lib o'tgan Jenisbekni Yakkaxon konsertida mehmon sifatida tabriklab ishtirok etdim. Konsert ajoyib tarzda o'tdi. Qo'shiq kuyladingiz ham? Kuyladim. Duetmidi? Yo'q, duet emas, alohida. Alohida. Da. Konsert Jenisbekniki, lekin ishlash kerak Barno konsertda nima? Yo'q, endi nima deydi? Mehmon san'atkor ham bo'lish kerak menimcha. Keyin mendan tashqari boshqalar ham bo'lishdi, bitta men emasdim. Demak, gala konsert bo'libdi. Endi biz bormadik. Yo'q, yo'q, gala emas, gala emas. Hozir Jenisbek umuman nima deydi? Mani o'rtog'imga. Gala konsert emas, 72 tagina odam keldi, aytayotgani. Navbatda bilan aytib ketish. Lekin gala konsert emas. Oxirida Yakkaxon konsertni xuddi o'zginasi bo'ldi. Sizlar adashyapsizlar. Nimaga biz Toshkentda sizni topishimiz juda ham qiyin bo'lib ketdi. Telefon qilamiz, xizmat doirasidan tashqarida deydi. Chunki oxirgi payt Toshkentda emasman. Mana shunda gapiring. Hozirda boshida Moskvada ijod qildim va bundan keyin hozirda Myunxenda va Venada ijod qilyapman. Va nima deydi? Agar haqiqiy odam izlasa, menimcha hamma joydan topsa kerak. Bir amallab topdik. Da. Bir amallab topdik. Natijasi. U yerda qanaqa ijod bo'yapti endi? O'sha yerda qolib ijod qilmoqchimisiz butun umr yoki yana O'zbekistonga qaytish niyat bormi? Bu juda ham nima deydi? Javob berish qiyin savol, chunki mana hozirgi paytda oladigan bo'lsam, bir necha yilga hozir bandman o'sha joylarda. Mana Avstriyani turli xil teatrlarda hamda Germaniyani va o'ylaymanki, agar bu kontraktlarni tugatib olganimizdan keyin va tugash tugamasligiga qaramasdan, menimcha mana hozirgidagidek tarzda kelib keta olishim mumkin. Buni har doim iloji bor. Men bu boshqa joyda ijod qilyapman degani hech qachon bir o'zimni yurtimdan uzilib qoldim degani emas. Albatta, albatta. Unutish mumkin emas bizni yurtimizni hech qachon. Qayerda bo'lsa ham ijodingiz zo'r bo'lsa bo'ldi bizga. Endi menga yana bitta narsa qiziq bo'lyapti. U yerda sizni
navbat berishayotganda yoki sizni taklif qilishayotganda sahnaga O'zbekistondan chiqqan operachi deb taklif qilishadimi yoki nihol mukofot sohibasi? Qanaqa bo'ladi u? O'sha qiziq menga. A. To'g'risi, har doim e'lon qilishganda Barno Ismatullayeva O'zbekiston. A, unda zo'r. O'zbekiston. Chunki bizani bayrog'imizni ko'klarga ko'tarib yursangiz, biz bundan juda Endi boshqa tomondan opera boks emas. Barnoxon chiqib kelayotganlarda orqalarida bayroqni ko'tarib yana bitta katta odam kela olmaydi baribir. Yo'q, endi to'g'ri, banniy holatda demoqchisiz. Kerak emas. Unisi imkoni bo'lmasa ham, lekin O'zbekiston deb aytishini o'zi mani chiqishim o'zi mancha bayroqni o'rnida bo'lsa kerak. Albatta. 2017-yilda bo'lib o'tgan tanlov haqida gaplashadigan bo'lsak, siz BBC Cardiff Singer of the World 2017-da qatnashgan birinchi o'zbek opera ijrochisisiz. Qanday qilib bunaqa bo'lib qoldi? Nimaga sizgacha hech kim ishtirok etmagan bu tanlovda va siz qanday borib qoldingiz? To'g'risi, mengacha hech kim nimaga O'zbekistondan chiqmaganiga javob berishim qiyin, chunki buni o'zining sabablari bor menimcha. Keyin nima deydi? Bu ham bir o'zim uchun bir qanaqadir hayotimda katta o'zgarishni paydo qildi desam ham to'g'ri bo'ladi. Nima deydi? Bu aslida bu konkursga hali beri qatnashaman deb o'ylamagandim. Keyin bu narsa nima deydi boshida endi ijodni qilib bir Yevropada o'zini bir ko'rsatgan uzoqdagi orzuday tuyulgan edi. Ha, uzoqdagi orzu, to'g'ri. Keyin buni yaqinligini sezmagan ekanman. Bitta ishtirokimdan keyin shunaqa bo'ldiki, aynan o'sha konkursdan, o'sha ko'rik-tanlovdan menga taklif tushdi shu ishtirok etish. Menimcha buni aytishim to'g'rimi, noto'g'rimi, qanaqadir bir confidentialness tomonlama, noto'g'rimi, to'g'rimi bilmayman, lekin siz aytavering, muammo bizda bo'lmaydi. Bor narsa o'zingizlar eplab olasizlar. Bor narsani aytishim mumkin. Konsertni aytib kelganimdan keyin bu 2015-yilda, keyin 2016-yilni yanvarida men taklif oldim. Agar siz o'zingizga bir nima deydi, biz xohlardik sizni qatnashishingizni, agar vaqt topib, imkon topib qatnashsangiz shu konkursga, da xohishingiz bo'lsa, aytilganida men boshida rostdan o'shanaqa mailni olib juda ham shokka tushdim. Chunki kutilmagan narsa, men hech qachon o'ylamagandim. Ulargacha yetib borgan ekan ijrolarim, umuman ijrolarim. Demak, kuzatishar ekan. Qaytadir meni kuzatishgan ekan. Va bizni qayerdadir kuzatishyapti. Hozir ham aytishimiz mumkin. Hozir ham kuzatishayotgan bo'lishlari mumkin. Yana bitta chaqiraylik deb qolishlari ham mumkin. Keyin shunaqa taklif bo'lgandan keyin men o'ylab o'tirmasdan, albatta bunaqa bir prestijli konkurs rozilik bildirdim. Nima deydi? Albatta, joyida javob yozdim. Endi bir haftalar o'tgandan keyin o'zi ko'rib qoldim u mailini. Har doim ham mailimni tekshirmasdim o'zi boshida. Keyin ko'payib ketdi bunaqa takliflar va o'sha aynan Cardiffga qatnashishga qaror qildim va shu bir necha etaplardan o'tib, shu 20-talikka kiritildim. Ha, to'g'ridan to'g'ri taklif etganda ham sizni keling, mana bu joy siz joyingiz deyishmadi. Konkursdan o'tib keldingiz el qatori. Aynan o'sha konkursga chaqirishni o'zi bu menimcha katta gap. Chunki eshitishim bo'yicha mana o'zim bilan qatnashgan ular aytishdi, kimisidir 4 yildan beri, kimdir shu opera aytganni boshlaganidan beri qatnashar ekan, shu o'tolmagan, birinchi etapdan o'tolmadi. Endi 6 oy bo'lgan bo'lishi ham mumkin-da opera aytish boshlashgan. Balki kecha boshlagan. Lekin hozir aslida u odamlar Metropoliten operada aytishadi. Men to'g'risi shunaqa teatrda turib, Amerikada turib har doim qatnashar edim. Mana 5-chi martasida Xudoga shukr mo'jiza sodir bo'ldi deb gapirib beryapti. Menimcha shu narsani o'zi ham bir aytib. Hech kim tasodifan email ochib ko'rib, "Ey, meni chaqirishdi" demagan. Yo'q. Bular har yili qatnashgan, shu qiyinchiliklar bilan erishgan odamlar. Osongina bo'ldi deydi. Hozir yana bir qiziqarli mavzu bor bizada. Keling, rasmni ozginagina ko'rsatamanda. Mana shu rasm haqida biz MTV Show dasturida reklamadan so'ng suhbat quramiz. Reklama, marhamat.
خوش باید گپلش کنم از دیگر دمک امتیاز شده تنگیم موضوعه خیر دالنگیم کنک رسم بو و کیم بله روسیم رسم نیام اوزن دوخت سلیت و رسم روس حرکت کردی بند هم معلوماتی اش رنگی اند سامان تو رو بله بو اوپرا دام پارچه بله تنشیله من تو مشورت آقام بله بس منشو سخنده بس ایلک مرده فقط یه نهایت دم سخنده هم پارتنر صفت ده ایلک مرده ایشلری برینچ مرده سخنده برینچ مرده منشون چه ایل برگی جات سیگم بو مسکوانه ستانیسلافسکی تئاتر ده بس اش جای ده من اوت که ایل ایشلری از من یخش کردن اپرا لارم دن ژاپن گیشاسنه یعنی ژاپن بر مدیده مخصوص بر ساخه ایگه گیشه بولده و اوشه انسان خیات تغرسه ده ژاپن تلده همه؟ ژاپن تلده همه از پوچینی یازگین ایتالیان تلده بو جوده شدورالنه اوپرا گی کرلده کرتلده بو چوچو سان اوبرزه مادام باترفلای اوپراسه دن یعنی قصد دور بر کورسات او دامین ایشتب قالدم مادام کپلک در ترجمه قلش کنه کن یک بزدم از بزدم از بو آزگینا کلگلی را کلگلی را خود دستان اکنه لیکن در برای ترجمه کنه میدیم چه خم از ارگینال دا خواگن یخش مادام باترفلای نیتیم من کمانه دمک بو اش اوپرا دان آلنگن کرد. برینچ مراتبه بر سخن ده ایجاد کرد. اون دنکی یه نکایس در کایس در آره دیو که کایس در سخن ده برگش تراگیت دیلم یه نه. یوق خاله. من اش برینچ آخر گیسم اصلا برینچ باش لانش برگی پارت. این دو بز اشیم از چه اوپرا خوانندلاره آوازانه جدیم اسرار کن. تو بیش کن مزدی این دو بز خوانندلار. استراده خوانندلاره اوپرا چه لحاق داشت نگه بلام مزدی جدیم اصلی زلوا. سس خانه بر خانه که خلب اسرشیز ممکن دبیت بیاره لیزی. آزگینه منم چه بونا که گپلا آزگینه بورت ترلیگان. منم شده که بایلی من دل بات به مخلص لرم زدن کلیان سوال لر ولار گه قصد. یه توخته خانه کسی که بورت ترلیگان نمیگی بونم سمت کجا جنس بیک تلفن خسام. گپ. سس بلند گپلا سکیمید. سس بلند گپلا سکیمید. من گپ کردم. آواز نه سرپ تو ولی دم نه. دیم آواز اسرش. من بلند یاس گپلا چه دست سس بلند گپلا سکیمید. بلدم این دوستی که می‌تونم سبلا گپلاش کنده بسته پلی از بوم میگن او کنده. بالکن بالکن. چون نرمالی گپلاش کنم. من خیلی لرند آشلیم ات بیارد مگه. یاد بالات زراست. دیمک اتایل پس ریدی کن. یا. آدتی زیو. ازم دا تورسه. اون چهال بون هر سعی کوب اورخو بیش که حرکت کنیم. خب این یه نبیت نرسه یه نبیت نرسه. کت آریالان اجرای ات کنن که گن بعضه خر دایم هم مس بعضه اوپیراتی لرنو آواز یوغ با پالر کندید. خانه که بولشون میگم من چون بلکه بغل پالدم یا که چرچپ پالدم ده بو از گنا معمولی سوال چون که اگر آدم تعریف کنه که این طور آریا قیم بولشون ممکن لکن بی تعریف کنه دن کی ناق بر آواز یا قلب آواز چشمی قلش یا که بو آواز چشمی قلش دیش خانه کدام بولاد بو اگر علمی آلب قرار لگند است او اش نرسانه اش آواز آپاراتنه زورختریه و بو دمی او نتوغر منیره دایت داده نتوغر دخانی دایت داده و تکنیکا اجرایش تکنیکا سه پاستانوفکا سه آواز پاستانوفکا سه نتوغر لگید آواز نتوغر خیلی نرسه بولیش ممکن چونکی تغرا ایت که آدم من می‌آذر من اروپا دیام یخش کوچ لب نه اسلام اقتما اولارم عجیب شدی که اگر تغرا ایت دیگم بولسه خانه قواز بولیشان قطعی نظر اگر تغرا دخانی تغرا نفس آلش این اساسی نرسه لردن تغرا آواز منی راست تغرا آواز نمادیده آواز نچکارش شو نرسه لرگیه بر شو تکنیکای ماسترسکی ایگرلگن بوسه اوشه اجرا چه ساعت لبایت سیم چرشنگیده هیچ کچان ما ما باشه ممکن بس چونکه شونه که اوپیره لبار آلت ساعت لی اوپیره لبار اون دا عموم آدم باشه دا برنچ اکت توگه مستن لی آوازن یوقات خوش ممکن توپا تارو دا آواز تارو خویلگن باسه دیمه بندن ما ما باش کرکمس لیکن کپراق این دا آوازیم اگر مایل یک ساعت لب ایتالا کم مانده کم بوی ایت سه البته
bu jonlik organizm to'g'ri aytgan taqdirda ham baribir charchash ehtimoli bor. Tushunarli. Xabarimiz bor, siz Ismoil Jalilov qo'llarida tahsil olgan ekansiz. O'zlari dasturimizda mehmon bo'lganlarni guvoh bo'ldik. Juda ham bir xushchaqchaq, ko'ngli ochiq inson ekanlar. Zo'r inson. Ajoyib inson ekanlar. Odam suhbat qurib mazza qilar ekan u inson bilan. Boshqa tomondan ustoz sifatida qattiq qo'l insonmilar? Yoki xuddi shunaqa yaxshi kayfiyat bilan xushchaqchaqlikda dars o'tadilar. Boshida rosa qattiq qo'l bo'lganlar. Boshida endi birinchi, ikkinchi kursli paytimda rosa ham o'zim ham cho'chib turardim darslariga kirganimda. Juda ham katta mas'uliyat his qilardim. Yo'q, endi bu degan mas'uliyat tugab qolmagan. Lekin keyin uje biz nima deydi, ustoz shogird bo'lib, nima deydi, bir-birimizni tushunib, men domlaning aytganlarini boshidan сразу tushunadigan bo'ldim. Ular nima xohlayaptilar? Qanaqa bir texnikada, qanaqa bir ularni yana men mana maestro deb aytaman. U maestrom shu shunday insonki, bir nima deydi, maestrodan hamma narsani bir shu ijro qilish bir texnikasini olish mumkin. Maksimum darajada olishga harakat qilganman. Nima deydi, ularni maktabini, ularni maestro bilan hozir ham maslahatlashib turasizmi? Ha, har doim. Demak, bog'lanib gaplashib turasiz. Har doim maslahatlashib turaman, chunki ular hamma narsadan xabardor. Hozir ijodimda qanaqa yangilik, qanaqa o'zgarish, nima rejalar, ularni hammasini ulardan ularni xabardor qilib turaman. И har doim o'zlari maslahatlarni beradilar hozirgacha mana. Demak, Ismoil aka, agar hozir bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, sizdan uzr so'raymiz oldindan. Hozir siz ham tushunasiz nima uchunligini. Rok opera degan bir tushuncha bor, bilasiz. Bizda hozir bitta kichkina sahifamiz bor. O'sha sahifada ishtirok etishingizni so'rab ko'ramiz. Mayda. Bu pop opera. Eng mashhur estrada qo'shiqlarini sizga taqdim etamiz. Siz opera yo'nalishida ijro etib berishingiz kerak bo'ladi. Esingizda tuting, sizni kuzatishyapti, hamda Ismoil aka ham ko'rib turgan bo'lishlari mumkin. Oldindan uzr so'rayman, lekin. Demak, bizda pop opera, marhamat. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturida pop opera. Bunda o'zbek estradasidagi mashhur hit qo'shiqlarni biz yangi talqinda opera yo'nalishida tinglash baxtiga musharraf bo'lamiz. Demak, Barno Ismatullayeva, pop opera, MTV Show, marhamat. Mana mahallam limonariya. Qo'shiq shunaqa. Kim qo'shig'i? Bu Maroqand vokal cholg'u ansambli. Biya shunaqa-yu. Surang shaharda hurmati katta, mani mahallam limonariya. Italyan tillarida arialani aytib, hozir o'zbekchani tushunmayapsiz, qarang-a. Yo'q, bu bilmadim. Shermi bu? Bu qo'shiq. Bu nafaqat shermi. Yo'q, qo'shiqni matni. Matni nima bu? Matni. Это блядлам. Бу Тоскана ариясига сап кўраман. Яхши чиқарган экан шу. Зўр чиқарган мана. Зўр чиқарган. Хўш, яра-яра кўрамиз. Bo'lishi mumkin emas. Sizlarda ham shunaqami? Bo'ladi, ish qilaman. Ovozni eshityapman-da, so'z bilan solishtirsam xuddi tankada chumchuq ovlayotgandek eshitib turibmiz hozir. Yo, mana boshidan bitta keling, mana boshida churib oldingiz hozir. Boshidan bitta keling, boshidan. Yana. Yaxshi. Ana,
gap bo'lishini bilaman. Tuppa-tuz qo'shib bo'lib qoldi, qara. O'zim menimcha tuzingmi deysiz, qala? Eshitib ko'rasiz, keyin. Yana xuddi shu so'zni boshqa yerga hisob ko'ramiz. Bo'ladimi yoki davom ettirish kerakmi? Xolisingiz boshqasiga o'ting. Boshqasiga o'tganingiz ham yaxshiroq, chunki sizni hayratda qoldiradigan qo'shiqlar juda ham ko'p hali. A, yana bormi? Mana o'sha qo'lingizdagilar. Bular bitta qo'shiqning har xil bandlari emas. Bitta qo'shiq deb o'ylamayman. Yo'q. Bo'ldi. Unday xolasi emas. Ammasi singlisi o'yla. Opasi. Opasi xolasi. Opasi xolasi, ammasi. Hamma qarindoshlari urug'larini sanab chiqishgan, keyin yoqib qolsa bo'lar ekan, qoshim, ko'zim, sochim, bo'yim boshqalardan o'tar ekan. Mana? Всё. Da? Zo'r. Bo'ldi, aytib bo'ldim. Yo'q, endi. Menimcha bu yerni shunaqa aytish mumkin. Original shunaqa aytilgan. Da? Unda ma boshqa. Original shunaqa aytilgan. O'zgarish yo'q. Xolasiz kengilarni ko'rib oqing. Yana boshqalarni. Sani otang rais solib keladi, mayiz solib kelmasa mayiz, ну погоди, заяц. Shkeli. Voy, shunaqa shular ham bor. Keling, yaxshi, o'sha ikkinchi qo'shig'ini. Yo'q, bo'lmaydi, bilmayman. Ikkinchi qo'shig'ini tinglab ko'ramiz, keling. Xolos amas tog'asi. Не стойте. Hozir o'ylayaptilar, fenadan kirib nimani qilyapman men bu yerda? Nima bilan shug'ullanyapman, mana keldim. Hozir. Xo'sh. Xolos amas singlisi. Opasi yo'q qolsa. Sochim bo'yim boshqalardan o'tar ekan. Demak, navbatdagisi yana bir harakat qilib ko'ramiz. Bundan ham chiroylisi kelyapti so'zlarni. Sani otang rais yoki baqa-baqani aytayman. Keling, oxirgisini. Bo'ldi. Baqa-baqaloq, ko'ngil chaqaloq, bezori emas, beozorman, baqa-baqa-baq-baqaloq. Demak, qanaqa bilmayman, bilasizmi? Men bilmayman. Bor ekan demak shunaqa qo'shiq. Ijrochilar haqorat qilmoqchi emasmi? Mirsakan yoshligida bog'chada aytgan she'rini yozib kelganmi? Sizga bilmadim. Shunaqaga o'xshab turibdi, bog'cha bolasi. Biz bog'chada ma'noli she'rlar yodlaganmiz. Yo'q, bu bog'chadan emas. Yo, 7 yoshdan 70 yoshgacha eshitsa bo'ladigan menimcha qo'shiq shekilli. Ajoyib qo'shiq. O'zim eslab kulgim kelyapti. Bu anovi hamma biladigan. Hamma biladigan Brindisi, ya'ni anov ta-ta-ta-ta-ta-ta. Okay, shunga hisob qilamiz. Ketdik. Xo'sh. Baq-baq. Baq-baq. Bu boshqa narsaga o'xshab chiqmadi. Baq-baq, baq-baq. Baqaloq ko'ngil chaqaloq, bezor emas, beozorman, baqa-baq-baq-baq-baq-baq. Bartna Ismatu Vayva individual dasturning bugungi mehmoni edilar. Katta rahmat sizga. Ay, yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Mana mahallam limonariya, limonariya, limonariya. Mana mahallam limonariya, limonariya, limonariya.